Tavga kelsang faqat shu kameraga keladi, shu kamera olasan. Lekin kamerani o'chirging kelmaydi. Faqat kamerani chaqib jirsam kamera olib deysan-da. Lekin haqiqatan kamera oladigan joylarda salqin, bahar, shamol, ne sovuq, ne issiq. Normal pogoda. Zo'r joy. Yine bitta ikkita bizning sheriklar endi chiqyapti. Arkada qolganlar endi kelyapti. Yine. Shu pol nihot mollar dam olib yuribdi. Faqat tomosha qiladigan joy ekan. Dang'aradan kelganda Dang'araning shahridan faqat keladi bu yoqqa qarab chapqa burilganda to'g'ri tog'ga kelsa Savda degan qishloqning boshi ekan. Shu Savda tog'na shu qishloqlar polni shu yerlar yana bitta ikkita uylar bor. Uning narog'i polni qishloq ekan. Savda degan yer ekan. Savda shu yerlar Savda deydi ekan. Nomi Savda ekan. Savda ekan, lekin zo'r joy ekan. Lekin zo'r joy ekan. Polni tomosha qilib bir aylanib yuradigan yer ekan. Shunday manzara, xo'sh reja, ko'kmek, tog'. Dirayman shu saylarning ichidan o'tib ketaman kamera olib. Shu kamerani o'chirmay, olmi kamera olayım. Baklashkada ham suv kam qoldi. Suv kam qoldi-yu, shunda ham yuribmiz tog'da. Tog'da faqat suv ketadi-da. Faqat suv sotadi ekan. Yurgandan keyin suv sotadi odam. Shunday tog'da yurish ham qiyin ekan. Lekin sarjilon rosa ko'p ekan. Ketaversang sarjilon oldindan chiqib qoladi. O'zing taqib olsang yomon qo'rqib qo'yasan ekan sarjilondan. Sarjilon chatoq ekan. Katta sarjilonlar bor ekan. Tavlı Badaxshan. Bu su Çeşme. Şu yoqda Savda daraxti degan yerdan bir daraxtning tamiridan, Xudoning amridan shunday cheshma urib chiqqan, og'ib yotir. Shu altdan borib ichsang toza, lekin bu yoqqa kelsang sho'r tamiri bo'lar ekan. Hammacha toshdan og'ib keladi, sho'r bo'ladi. Shunday. Shu toshlarda og'ib kelyapti. Buncha yerdan sho'r bo'lganda. Shuning uchun boshidan abek suvda juda kam qoldi. Hammamizda bir baklashkadan suv bor. Dang'araning Savda degan yeri.
Şimdi tavlı yer eken. Otu zor yer eken. Dam alatkan yer eken. Fakat kep şu tamoşa kılatkan yer eken. Yaxşı zor jamon emas eken. Fakat besuv chiqmash kerak ekanda, besuv. Fakat suvman chiqish kerak. Suving tamom bo'lsa qaytish kerak. Mana cheshma ag'ayapti, kamgina. Cheshma. Shunday shu tog'ning biz narg'i tog'dan borib turib boshini ko'rdik. Bu shunday ag'ib, ikkiga bo'linib shu ag'ib ketaverar ekan. Biz narg'isiga ham bordik, boshiga. Shu yerlar savdo daraxtining tomiridan chiqqan ekan, cheshma bu. Shu bu yerning nomini savdo qo'ygan ekan. Savdo daraxti nomidan cheshma chiqqan tomiridan. Shuning uchun savdo degan qishloq qilib qo'yibdi bu yerda. Nomi savdo. Cheshma suv savdodan kelyapti mana shu boshi. Savdodan kelyapti, savdo. Bu yerda kavrek lekin rosa ko'p. Уже erkaklab ketgan. Jeva momaydi uni. Babam momaydi. Kavrek уже erkaklab ketibdi. Fakat tomosha qilish kerak. Kavrek terish kerak emas, faqat tomosha qilish kerak. Tomosha qiladigan joy. Shunday bir manzara. Xo'shray joylarni. Yigina tog'da mol boqishlar, hayvonlar. Shunday mollar mazza qilib o'tyapti. Mollar. Bu yerga уже abitdan keyinlar kun chiqdi. Kun chiqdi. Sovuq edi. Bulutlar tarqaldi, men kun chiqdi. Vaqtda adamlar yaşagandan shu yerda. Mana eski uylar qolib ketgan. Mana shu uy bo'lgan vaqtda yashab taylab ketganmi? Shunday. Bak burası Atçı Badam. Neresi Atçı Badam? Bir yerlerde at mancırış gereken at. Hepsi de daraktı. Yendi. Gülle yaptı kendine. İşte gülle yaptı. Gülle yaptı. İşte gülle başlattı. Piste daraktı, piste gülle katırı. Yerde piste terimde kesenge moladı, baherde kesenge moladı eken. Mesela kaçan kesen tamaşa kılatkan joy eken.
Mana katta tog', hamma taraf tog'. Tog'da tog' tamom bo'lmaydi ketaversang. Ama tog'dan chiqdim desang, yana ikkinchi tog' boshlanadi. Mana уже ikkinchi tog' boshlandi. Yana jiltillab turgan yerda mashinamiz qolib ketib edi. Bu yoqqa piyoda chiqib xullas. Ana shu tog'larga aylanib keldik. Bu tog'imiz narg'i tog'dan nariga o'tib borib keldik. Ana shu jiltillab turgan yerda mashin. Şu yoqdan shu yoqqa piyoda aylanib keldik. Tog'a qarasang, bir ko'ngling yoziladi. Kek-mek birin yer qurjayi yo'q. Lekin tog'da jirmay jirsang, charchatadi ekan. Shunday manzara, bir xo'sh yerlarda. Şu tog'larda ham alcha bo'ladi ekan uni. Oppoq gullab yotir. Besuv nima hech shunday o'zi bo'lib yotir alcha. Achchi badam, alcha, piste. Shunday daraxtlar besuv shunday bo'lib yotir.
salqinlik uchun bo'layapti. Bir yerlerde fakat mototsiklмен jiratgan yo'lda mototsiklмен jirsang tarillab o yoqqa bu yoqqa shu bitta chiziqda mototsikl ketaveradi. Mototsiklning yo'li ekan-da. Polni mototsiklning yo'li. Mashina jiranmaydi. Fakat motosikl jiratgan yerler ekan. Su ag'ujadır. Su ag'ib ketyapti. Har bir tog'ning orasida shunday suv ag'ib жатыр. Mallar uchun suvda ichida da o'tlab yuribdi. Savde degan yerda bu daraxtni kessang, Xudoning amridan shu suv ag'ib qolar ekan. Endi aytishcha shunday. Ta'mirini kesding, suv ag'averadi. Shunday ekan. Ayni at. Taychoq. Taychoq. Ama tog'da hamma o't bor ekan. Shu tog'da bari o'tdan bor ekan. Kavragami, rushagami. Hammasidan bor ekan. Bu yerning polni jabiq joy. Bu yerga kirish ko'pincha mumkin emas ekan. Faqat ziyoratchilar kelibman deb kirib kelsang bo'ladi ekan. Ayna chegara qilib qo'ygan. Shu setga, polni setga tortilgan. Jabiq zakrita turibdi. Zakrita. Jabiq joyda. Shunday yerda polni jabiq. Bergan mallar uchun qolganmi yoki bir narsa olib kelib qo'yib berganmi chiqib zakrita joy ekan. Shu yerda bu yerga ko'p odam kira olmaydi. Kelgandan keyin shu yerga ziyorat qilaman deb kirsang bo'lar ekan. Shuning uchun ham yer bir chiroyli joy ekan. O'tlar o'sgan, qaralgan joyda jabiq zakrita joy o'zi chiroyli bo'ladi. Shunday. Hamma o'tdan bor.
Terse bulağı. Polni. Hemen neresi var? Endi biz Zakrita Polyadan çıkayotgan yerga keldik. Bu yoq Polni Zakrita. Yine chegara. Shu chegaradan hozir borib chiqib ketamiz. Mashinalar sirtda. Bizda hammasi Zakrita bo'lgandan keyin bizda ham zo'r bo'ladi. Bizda вообще zo'r gullabdi. Mana bilan bizda gullab жатыр, bizda gullab. Gullab жатыр. Жүзімге o'xshab gullaydi ekan. Жүзімге o'xshab bujillab qo'yadi. Har xil parandalar bor. Shunday sayraydi. Zo'r. Paranda ko'p, har xil sayraydi. Tiroq. To'ti ham bor, hammasi bor. Shu yer Polni Zakrita. Jabiq yerlar. Shunday setkelib talagan. Ana shu yoqdan tog'ni polni berkitgan. Mana biz ham qaytib keldik. Borib qaytib keldik. Savdoga. Savdo degan yerga borib qaytib keldik. Buni mashinalar zavordan sirtda. Setkidan sirtda. Shunday ochib odam.
Mana tamom jetib keldik. Hozir endi ketamiz.